Assalomu alaykum. Chimyonus kanalining aziz obunachilari, zoyaqinda biz kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba. 11 aprel 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Nurafshon mahallasidamiz. Xo'p, sotiladigan bunisi bo'g'oz g'unachi, bunisi bo'g'oz sigir, ikkinchisiga. Bu birinchisiga. Shu ikkala chorvani e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasi bor, bosib qo'ysangiz, biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Bu birinchisi, bu adashmasam ertaroq. Mana tug'al bir 10 kun yoyilda tug'ib bersa kerak. Buchi bu necha oylik bu? Biroq qonatda bunga. Bir oy bor, bu qonatchida ekan bu. 20 kundagi baqir. 20 kun yo'lda beradi, tug'ib beradi. Bu 10 kun, 15 kun, bu yaqin ekan-a? Bu birinchisigami, ikkinchisigami? Bu ikkinchisigami? İkincisigami? Bular yuvashliklari zo'rmi? Yuvosh aka. Yuvashliklar yaxshimi? Bo'lsa yaxshi. Yebishlar yaxshi ekan-a, eti zo'rku eti. Qorola so'raganlar, qorolasida mana. Sigir bo'laveradi, sigirlikka zo'rmi? Ha, aka, birinchisi o'ng'ari yuvoshligini, aka. Bo'lasa 10ta bo'lasin o'ng'ari. Kim bo'lsa ham. Tupiyamiz. O'g'onachi ekan. Juda chiroyli o'g'onachi ekan. O'g'onachi, aka. Yuvoshlari ham joyida, aka. Nariga ham yuvoshmi? Nariga yuvosh bo'la olasiz. Yetalaylik, bitta-bitta yetalab-a. Narigini yetalaylik, narigini. O Qirg'iziston boradi, oq quloq tumshi. Ha, belkalari. Belkalari. Qishiq bas. Qora yozib, savol olmaydi. Ha. Ha, qishiq bas, chuloq bas, boshqa bas, yebichlari zo'r. Mana ana qog'aydan orasi. Ha, suskalari. To'g'rasi 10 kun qolmalash, bor bormasa kerak. 10 kunda tug'ib beradimi? Ha. 10 kunda tug'ib beradi, xolos. Dastavkalari bor. Dastavka qilib berishadi. Bitta o'ziga ham dastavka bor, a? Juplar bor zo'rroq. Bunda bo'ladi, bitta joy. Ha. Mana suskasini yaqinda ko'rsatib qo'y. Bu yerini sotsa kerak, hali bu 15 kun bo'lsa kerak, a? 15 kun bo'lsa kerak buni. Boshlanib o'ta ko'p o'tyapti bugun bozorligiga. Hozir buni ham yetalaylikda, hozir ekkalasini yetalab bo'lib narx aytamiz. Yetalamda ko'rsatib beraylik mana. Chiroylisidan olaman degan ko'kalarimiz, opa singillar bo'ylari 1.30 plus minus. Ammo yaxshi boqilgan ekan. Ha, yetib boshlagan joyidan. Yaxshi boqilgan ekan, ko'rsatmas. Xolasa, juda yuvosh. Ovoz tug'ib bersa, xudo xolasa. Yaxshi, ko'rsatmas. Qudrat. Bu nechi bir? Endi bilmayman, o'zi sol. Bozorga qarab, holatga qarab. Bozorga qarab bo'ladi, aka. 13.5 kam. Bozorga qarab, holatga qarab, etoningcha boshqa yerdan tinchi. 13.5. 13.5 aka. 13.5 bilan kam bor. Bunisiga. Ha, bunisigacha. 15.5 bilan kam bor. Yarim-yarim qilib, tekizlab qo'ying. 15 ga 13 ekanda bo'lsa, ha? 15 kun 3 o'tib berar ekansiz-da, to'g'rimi? Ha? Bo'laveradi aka, buni. Bo'laveradimi? Yarim-yarim. 15 million bunisini kam bor, 13 million bunisini kam bor. Dastavkasi ichida. Ha? Kelishamiz aka. Ha, yo, ichida mana hozir kelishamiz. Men hamma dastavka qilib beryapsiz, kelishamiz deb turib olmay. Bo'ladimi? Bo'ladimi?
خبره من چه گفشتم قیمه بیتم ای خب بوبته خلاص 13 میلیون گه 15 میلیون کم بار یه بیشتر یخشه یه مسه چی مسه که ترال ارسته یه مسه چی مسه شونه بولنم مال اورا. نمریز بیارستن، نمر تلفن رقم‌لار، تلگرام باردن بیارسته. حالا سلاین کلیب سودا کورو و آقای سلاین بالا اوراد. بولار برو 25 30 پیلوس می‌ن. من 25 پیلوس بسته نارگو 30 پیلوس می‌ن. از گنا خیال فرق باره که. یخشه. نمریز بیاری. 99 زیمده. 91 لی 122 80 90 90 تلفن کل اورسینه یازن بس اورسینه ها ترسله تو بر بیره نه خالص بول دیگه خورمال برادرلر از وطن دوستلر اکیلر اکیلر حیاتیلت یه نهلر مخم بس سودا لاشب تلاشب تارتش اورسینلر شوند پلاستیدن زکولت تاشی سلاین آب بر بیرن ها پلاستیدن شوند زکولت تاشی سلاین آب بر بیرشن دلارمیزه سوزلارمیزه حتا و کمچلیلر بگم مثلا منظور تو دیگه خدینگیزه خدینگیز بلند بسون اوزینگیز اوزینگیز چون قلبسته یا کلرینگیز تو نیختی وقت خلیگونو تو بگم زیانه چوشم است سلامت بیلر